Onamiz hamisha yuraversin. Qozog'imiz sog' bo'lsin. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Ko'zlaringni ochinglar. Shakli 6000 bo'ldi bugundan. Gazlar 4100 bo'ldi. Joy kiralar ham oshdi. Shuncha qilganimiz cho'tiga tushyapti, birodar. Taksilar arzon, yo'lchilar ham arzon, gazlar qimmat, Akram aka. Nimaga shashlik 6000 bo'ldi? Kalla go'sht ham 6000mi? Ishlik omoning bo'lsin. Qo'y, benzinga tushirasizlar, bormi? Ish qilyapti, savob. Savobni ko'tib teshik 6000 sotiladi. Ishlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Shashligingizni yegan odam yaxshi bo'lib ketsin, aka. Birortasi uyqusi kelmay ketdi. Shifo bo'lsin sizga shashliklar. Ilohim, taningiz sog' bo'lsin. Dunyo turguncha o'rturing. Allohu.